Yangiobod tur bazası, turistik bazası. Yangiobod tur bazı. Mana bu yerde işte çang'i tusa bo'ladi. Biz ise bu tarafga qarab chiqib ketyapmiz. Do'stlar, ayni paytda Toshkent viloyati Ohangaron tumani Yangiobod shaharchasini atrofidagi tog'lardamiz. Bu tog'lar ham Chotqol tizmasini yondosh tog'lar hisoblanadi. Ha, bu taraflarni boshqacha bir go'zalligi bor. Ya'ni boshqacha bir go'zalligi uni toshlarida namoyon bo'ladi. Ko'rib turganingizdek, bu yerdagi toshlar qip-qizil, o'ziga xos. Ha, uning ustiga mana atrofimizda archazorlar mavjud. O'sha archazorlar bo'ylab yuqorilashda davom etyapmiz. Sizni kuzating, xudo xohlasa bugun ham siz uchun yangilik bo'lishi mumkin bo'lgan bir kichik cho'qqini birgalikda zabt etamiz. Yigitlar mana qizil toshlar bag'rida dam olishyapti. Sardor. Devoli surxdan keyin qalay kayfiyatlar? Yaxshi, alhamdulillah. Fahriddin aka mana bugun biz bilan birinchi marta chiqyaptilar. Avval o'zlari chiqqanlar. Kayfiyatlar qanday aka? Alhamdulillah, zo'r. Bu yerlarni boshqa Toshkent viloyatining Bo'stonliqdagi tog'lardan farqi bor ekan. Farqi endi hozir men birinchi balandlikka ko'proq chiqyapman, balandroq. Sokinroq, go'zalroq. Shunday. Toshlar rangini farqladingizmi? Qizil betdagi toshlar. Chunki toshni tarkibida foydali rudalar ko'pligi uchun qizil. Shuning uchun ham Yangiobod, Angren atrofida juda ko'pgina konlar mavjud. Atrofning go'zalligini qarang. Havo alhamdulillah juda bir safar qilgulik. Mana biz chiqajak cho'qqi. Inshaalloh hozir bir soatlarda chiqib qolsa kerak. Atrofni Chotqol tizmasini, nariyoda Qurama tizmasini tog'lar egallab olgan. Dengiz sathidan 2000 metrdan baland lashdik. Mana shu balandlikda go'zal archazorga duch keldik. Mana shu archazor bo'ylab yuqoriga ko'tarilaversak, ko'zlagan cho'qqimizga yetamiz. Bilasizlar, bir paytlar bu yerlar geologlar, konchilarni shahri bo'lgan. Yangiobod, Angren va o'sha yerdagi konchilarni farzandlari mana shu tog'larda dam olgan. Jumladan pastdagi Yangiobod tur bazasida va atroflarda lagerlar bo'lgan. O'sha lagerlardagi bolalar
tog' safariga chiqarkan mana shu yerlarda geologlar belgilab ketgan triangulyatorlar bor. Bu o'sha geologlar o'zlarini o'lchov ishlarini olib borish uchun tog'larni tepasiga temirdan o'rnatadigan uchburchak qurilma. O'sha triangulyatorlardan biri joylashgan cho'qqini Pionerskiy deb atashgan, ya'ni pionerlar cho'qqisi. Lekin cho'qqini mahalliy yoki rasmiy nomini topolmadim. Rasmiy nomi yo'q ham bo'lsa kerak. Mahalliy nomini surishtirish uchun cho'ponlarni uchratmadik. Mana shunday go'zal tabiat bag'ridan asta yuqoriga chiqamiz endi. Mana bu go'zal archani qarang. Xuddi haligi Afrikadagi bobob daraxtiga o'xshaydi. Tanalari qalin, tepasida shoxlari bor. Kuz ne'matlari. Mana shundan olib choy qilib ichsiz ham bo'ladi. Yo'ldan mana shunday salqin, hattoki o'tiradigan kursilarga ega shunday joylar chiqqan yaxshida. Bemalol o'tirib oyoq kiyim almashtirish mumkin. Kerak bo'lsa ovqatlanish mumkin. Agar kechqurun qolib ketib qolsangiz, yotib qolsangiz ham bo'ladi. Chodirda tikib olsangiz mazza. Qo'yla boqishdi bu yerda. Hozirda toqqa chiqish uchun mana shunday toshlar orasidan tirmashib chiqishga ham to'g'ri keladi. Shunday toshlar orasida ham qarang qanday go'zal o'simliklar o'sadi. Mana shunday xarsanglar orasida o'sgan azim archani qarang. Subhanalloh. 3-400 yillik archa bo'lsa kerak. Bu tarafi juda go'zal supa ekan. Mazza qilib mana shu yerda dam olib o'tirsa bo'lar ekan. Triangulyator ham ko'rindi. Pionerskiy cho'qqisi dengiz sathidan 2336 metr balandlikda joylashgan. Mana bu to'g'rida Shaxtyor cho'qqisi oldida Boboy tog'. To'g'rida mana Mozorjon cho'qqisi. Bu cho'qqining narigi tomonida ana bu ko'rinib turgan Chilton Bobo cho'qqisi. Bahorda chiqqan edik. Yigitlar ham cho'qqiga chiqib kelishdi. Sardor, Devoli surqdan keyingi bu cho'qqi to'g'risida taassurotlar. Xo'p. Çok şükür. Zor. Bu arada şimdi burası yeni içeri gibi.
manzilimiz mana shu ikkita ko'rinib turgan cho'qqidan ikkinchisi bo'ladi. Mana shu ikkalasidan ham o'tamiz. U cho'qqilarga nom berilmagan. İstəsəniz siz nom verişiniz mümkün. Birinci nomsiz cho'qqini o'tdik. Endi mana bunisiga chiqishimiz kerak. Juda oz masofa qoldi. Shunday. Ha, toqqa chiqishda mana shunday jihatlari ham bo'ladi. Albatta ehtiyotkorlikni oshirish kerak. Cho'qqining burni ko'rindi mana. Cho'qqiga so'nggi metrlar, so'nggi qadamlar qoldi. Qaytdi. Dengiz sathida 2500 metrda balanddamiz. Alhamdulillahi robbil alamin. Yaniga shukr. Hali Pionerskiydan bu yer juda ham baland ko'rinayotgan edi. Ahriddin aka mana bugungi ikkinchi cho'qqilarni zabt etyaptilar. Ahriddin aka va nomsiz cho'qqi 2530 metr balandlik. Do'stlar, boya aytganimdek, mana shunday triangulyatorlar geologlar tomonidan o'rnatiladi. Hozir ko'rib turganingizdek, o'sha otam zamonidan qolgan, otamdan ham oldingi zamondan qolgan mana nimalarni, geologlarning belgisi, triangulyator, GUGK. GUGK bu главное управление геодезии и картографии degan SSR paytida shunaqa komissiya bo'lgan, u NKVDni tarkibida bo'lgan. NKVD mana shu yerlarga shunaqa narsalarni o'rnatgan. Qarang, qanchalik mustahkam bo'lib turganini hali ham. Bunga kamida 60-70 yil bo'lgan bo'lsa kerak. Ha, mana to'g'rida bizning bahorda chiqqan cho'qqimiz Chilton bobo qo'r sochib turibdi. Bu yoqda yana bir nomsiz cho'qqi va narigisi triangulyator ko'rinib turgani pionerlar cho'qqisi. Mana bu qurib qolgan azim archa ham qandaydir bir skulpturani yodga soladi. Birinchi nomsiz cho'qqini tepasidan atrofning ko'rinishi. Bu ana Pionerskiy. Xayr cho'qqi. Mana shu cho'qqidan mana bu ikkinchi nomsiz cho'qqigacha 50 minutda chiqib, yarim soatda tushib keldik. Hozir asta. Endi orqaga qaytamiz. Shoxli nomsiz cho'qqi. Go'zal. Bu yerda bir tog' yo'lbarsi o'ziga joy qo'yibdi. Tog' erinchog'i deng. Nimalar qildingiz? Voy subhanalloh, mana joyga qaranglar. Tashqari sabo oladi mana yoqqa. Ha. Keyin qarasam joy bor ekan. Kirdimda birinchi o'tirdim hozirroqda. Ha. Yuqum keldi. Aha. Qarasam, qo'lim qo'yib ko'rdim, sax emas. Ha. Mana bu narsalar yo'q edi. Keyin bularni men yig'ib keldim-da, mana archani barglari, keyin urug'lari to'kilib shunaqa
qotgan mana. Ha, bu demak birinchi qo'ydan ost deb o'yladim, qo'ydik emas. Qo'ydik emas, chunki bu yerda qo'ydan. Keyin yig'dim-da mana. Sunniy matras qildim bu yerda. Va. Mana shu gacha sunniy matras. Mana. Shundan yastiq qilib 10 minut qolib, 15 minut. Va, mazza, mazza. Ya, zo'r joy topsiz. Qani ketdik endi. Ketdik. Mana Shaxtyor va Boboydor yomg'ir ostida qoldi. Ha, demak biz tarafga ham yetib kelsa kerak. Qanday go'zal bu olam. Bir qara. Tog'dagi hozirgi havoni ta'riflashga til ojiz. Eng zo'r havolardan biri, men yaxshi ko'radigan havolardan biri mayin shabada esmoqda. 5 daraja iliq. Quyosh bulutlar ostiga kirgan. Yomg'ir arafasi. Subhanalloh. Yangiobod tur bazasi. Ajoyib joyda joylashgan. O'shancha joyga deb 350 likni arziydi. Mashaqqatli safardan keyin mana shu yerda ozroq dam olamiz. Zo'r joylar, shunday emasmi? Mana bu yerda hovuz qilishibdi. Issiq kunlarda kelib bemalol cho'milish mumkin. Kichik sharshara ozgina bo'lib qopti. Sulton soy sharsharasi. Go'zal. Sardor mana yana o'z rolida hozir qo'lbola steklarni pishirib beradi. Antiqa steklarimiz pishmoqda. Choyimiz ham mana qaynadi. Alhamdulillah. Bu tog'da bunaqa choyni ichishni o'zim zavqi bor. Oxirsi qarayman, qishloqda gamburgerimizni qaranglar. Bunaqa qo'lbola gamburgerni ko'rganmisizlar? Cheeseburger bo'lmaydi. Cheeseburger.